www.minor.com. Bir gün bor zormonda, qo'zichoq deyapti o'rmonda. Ha qo'zichoq zormonda. Bog' bamida o'rmonda. Voy. Yomon qilding qo'y. Jamg'ir jaqsa jaqayt, jaqmasa jaqmaydi. Yomg'ir jaqsa jaqayt, jaqmasa jaqmaydi. Nima mavzu? Kim nima mavzu? Asabga tegma toshbaqa. Telegram polvoni. Paka! Tayoqcha, tayoqcha, nuqtacha, odamcha. Oh, esikroq ur maza qilishsin, pul to'lab kirishgan. Hozir kutib olasan, ukalaring sizlar tomon yo'l oladi. Obbo. She, sen bekorga xursand bo'lma, toshbaqa. Xursand bo'lma, toshbaqa. Ne? Ollatta. Yo'q bora. Qani qo'zichoq? Yo'q qo'zichoq. Jomg'ir jaqsa jag'it, jag'masa jag'med. Bir kun bo'ri zormonda, qo'zichoqni yebdi o'rmonda. Qani qani? Qo'zichoq zormonda. O'sha gap, karochi. Telegramda gaplashamiz. LDM Cinema.